Bugun ajoyib shokoladli pankek retsepti bilan keldim. Asl retseptida bu pankeklar bu kattalikda 3 ta chiqish kerak edi. Men ozgina yupqaroq qilib 5 ta pankek tayyorladim. Tuxumga sut, o'simlik yog'i solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Keyin qolgan hamma mahsulotlarni solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Bu proporsiya bo'yicha shakari ozgina pastroq, tabizga ko'ra ozgina qo'shishingiz mumkin. Diametri 15 cm bo'lgan tovani tagini o'simlik yog'i bilan moylab, past olovda videoda ko'rsatilgandek qilib pishirib olamiz. Keyin ustiga xohishga ko'ra zgushonka, asal yoki shokolad suramiz. Video yoqqan bo'lsa yurakchan qizartiramiz.